2025-yilning eng oxirgi raspakovka videoyim. Xitoydan kelgan tovarlarimni raspakovkasini birgalikda qilamiz. Dekabr oyida juda ham ko'p narsalar zakaz qilgan ekanman. Mana shu videoyim 5-raspakovka videosi bo'ladi. Yangi qo'shilgan obunachilarim rostdan ham o'zi narsalar Xitoydan keladimi? Xitoydan zakaz qilasizmi? Narxlar Xitoyda xuddi shunaqa narxdami yo aldayapsizmi degan savollar juda ham ko'p keladi. Tovarlarim Xitoydan kelishining belgisi mana shu pechat. Xitoyda o'zini QR kod belgilari, tovarlarim hammasi korobkada ichida sertifikatlari bilan jo'natib yuborishadi xitoyliklar. Agarda menga hali ham ishonmayotgan bo'lsangiz, mana Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'ysangiz, o'zim o'quvchilarim har kunlik odzivlari va Xitoyda asl narxlarini va sizlarga kerakli bo'ladigan loyiha kerakli videolarni shu Telegram kanalimga qo'yib boraman. Birinchi raspakovka videolarimni ham shu Telegram kanalimga qo'yib boraman. Telegram nomi Nusileti, obuna bo'lib qo'yinglar. Endi raspakovkaga qaytamiz. Qizimga shunaqa o'yinchog'im zakaz qilganman, shunaqa sifatli bo'lib keldi. Qizim maza qilib o'yinchog'i bilan o'ynayapti. Xitoyda bunaqa o'yinchoqlarning juda ham har xili bor, xohlaganinglardan zakaz qilsanglar bo'ladi bemalol. Keyingi zakaz qilgan narsam hamma yosh bolaga kerak bo'ladigan narsa. Jiyanim uchun raskraska zakaz qilgan edim. Menga shunaqa yoqib qolganidan Yasminaxonga ham bitta zakaz qildim. Mana shunaqa ranglarni bo'yab o'tiradi xudo xohlasa. Mana shu raskraska kargosi bilan 80 ming so'mga menga tushdi. Bunaqa narxda o'zimizni to'chni topolmaysizlar, kamida 200 mingga sotishyapti. Nasiba Xitoydan menga ham xuddi shunaqa narxga zakazga narsalar olib kelib bering deb yozasizlar. Qizajonlar, sizlarga hech kim o'zini narxida zakazga narsalar olib kelib berishmaydi. O'zini narxini qo'yib baribir sotishadi hamma. Agarda siz Xitoydan o'zingiz zakaz qilishni o'rganib olsangiz, narsalar mana shunaqa arzon va sifatli darajada keladi. Xitoydan tovarlarni zakaz qilishni xohlasangiz, men o'zim Xitoy kursimga taklif qilaman. Xitoy kursimda 0 dan to professional darajasigacha sizga o'rgatiladi. Xitoy kursimda kutib qolaman. Xitoy kursimga yozilish uchun mana shu telefon nomerimda Telegram va Telegramdan yozsanglar, Xitoy kursim haqida sizga to'liq ma'lumot beraman.